Xabaringiz bor, 2019-yilning dekabr oyida Xitoyning Xubey provinsiyasida tarqalgan va bugungi kunga kelib sayyoramizning 100dan ortiq mamlakatiga kirib borgan yangi turdagi koronavirus infeksiyasi dunyoni larzaga solgan hodisalardan biri bo'ldi. Xo'sh, jahonda koronavirus bo'yicha epidemik vaziyat qanday? Ushbu kasallik O'zbekistonga kirib kelmasligi uchun nimalar qilinmoqda? Shu kabi savollarga poytaxtimizda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida mutasaddilar tomonidan javob berildi. Tadbirda qayd etilganidek, koronavirus infeksiyasi bo'yicha yuzaga kelgan noxush vaziyat mazkur kasallikning yurtimizga chetdan kirib kelish xavfini oshirmoqda. Shundan kelib chiqib, davlatimiz rahbarining 2020-yil 29-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning yangi turi kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha respublika maxsus komissiyasini tashkil etish to'g'risidagi farmoyishi qabul qilinib, tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimizdagi barcha havo va temir yo'l vokzal larda tashkil qilingan sanitariya karantin punktlari faoliyati nazoratga olingan. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tibbiyot xodimlarini tayyorlash, malakasini oshirish, shifoxonalarni zarur vositalar bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Ta'kidlangandek, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilmadi. Lekin xotirjamlikka berilishning o'rni yo'q. Unga chalinmaslik uchun barcha ehtiyot choralarini ko'rish zarur. Shundan kelib chiqqan holda yuqumli kasalliklar profilaktikasini olib borish uchun mamlakatda zaxira yaratilish choralari ko'rilmoqda. Shifoxonalar va ulardagi o'rinlar zaxirasi. Birinchi navbatda bu mana Toshkent shahrida joylashgan Virusologiya ilmiy tekshirish instituti, Epidemiologiya, Mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti bu ikkita markazimizda bu tashkil etilgan. Bundan tashqari mamlakatdagi mavjud bo'lgan har bitta viloyatda va tumanlardagi yuqumli kasalliklar shifoxonalarimizda mana shunday zaxira o'rinlar tayyorlangan. Anjumanda mutaxassislar koronavirus infeksiyasi tarqalishi bilan bog'liq butun dunyodagi vaziyatni tahlil etishdi va unga qarshi kurashda boshqa mamlakatlarda to'plangan tajribalarni qo'llash, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan hamkorlikda ish olib borish zarurligiga urg'u berishdi. Koronavirus infeksiyasi jahon shifokorlarini jiddiy sinovdan o'tkazmoqda. Aynan shuning uchun ham unga qarshi kurashda xalqaro hamkorlik juda muhim deb hisoblaymiz. O'zbekistondagi yuqumli kasalliklar shifoxonalarida unga qarshi kurashish yuzasidan kechiktirib bo'lmaydigan ishlar olib borilyapti. Shifokorlarning boshqa mamlakatlardagi shu infeksiyaga qarshi olib borilayotgan ishlardan muntazam xabardorligi yo'lga qo'yilgan. Malakasi oshirilib, zarur dori-darmonlar, himoya vositalari bilan ta'minlanmoqda. Eng muhimi, fuqarolar o'rtasida ham profilaktika ishlarini kuchaytirish lozim. O'zbekiston одна из немногих стран, которая сохранила состояние отсутствия случаев вообще. O'zbekiston koronavirus kirib kelmagan sanoqli mamlakatlardan biri. Umuman mazkur virus infeksiyasi o'pka shamollashi orqali yoki ko'pincha jonivorlardan tarqalyapti. Unga qarshi hozircha samarali vaksina ishlab chiqilmadi. Demak, bunda aholi o'rtasida tozalikni saqlash, sanitariya talablariga to'la rioya etish yo'nalishidagi profilaktik tadbirlarni kuchaytirish bugungi kunning asosiy talabiga aylanishi lozim. Bu borada O'zbekistonda tizimli ishlar olib borilayotganligiga guvoh bo'ldim. Matbuot anjumanida mutaxassislar muxbirlardan tushgan savollarga batafsil javob qaytardilar.